Başla. Hareket kurdesa. Yok ben. Yok koyuldu. Adam sen ringe çıkarmış. Menga artistlik qilma. Aynalmay kurash. Bokovlar, aynaltirbek. Zohid, hozir o'zing tushib ketyapsan. O'zing tushib ketyapsan, tonini qaytaryapsan. Yo, mayli. Yo. Bo'ldi. Ketingni qisib o'tir. Bo'ldi, qavarishmaydi. Oshaga qal. Thank you.
to'xta, to'xta, chiqay, chiq tashqariga chiqam menga. Zohir, Zohir, mana bu yoqda sen, Zohir. Bu yoqda Zohir. Bu yoqda Zohir sen. Zohir, bu yoqda. Yo yo yo, gap tesh, ma. Ma sen, sen. Tushunmagan baba. Che, to'xta. Qayerda? Qarmayman. Kim? Davlatimizda ham qonuni bor. Har bir ish qilayotgan bizga kerak emas. Hayda. To'xta. Ozroq o'pkasini bosib olsin. Bosib olsin. Senga tushdi boshqa. Kim bor? Malik. Azamat. Azamat. Azamat palvon. Zohir, Zohir quloq sol. Ma, mehmon. Mehmon palvon. Quloq sol. Ikkalangiz hozir xalq oldiga bir-biriga qo'lni tashlang. Shuna qaysing janjal qilsang, yiqilib hisoblanasan. Janjal qilmang. Nega qara? Zohir, yerda astonovka bo'lsa sun mumkin. Sen ham. Astonovka bo'lsa sunma. Toyegaga. Toy. Çıklar ağır mı? Ha. Ha, ha. Ha ketdi. Ha.